Assalomu alaykum, meni otim Abdulbasir, Afg'oniston Taxar viloyatining ulusvali Xo'jaobaddan bo'laman. Tug'ilishim, bo'lishim Afg'onistonda bo'lgan, oilam hamchinan Afg'onistonda yashaydi. Shu urushlar, noamliklar bois bo'lib, mutaassifona Afg'onistonda tark etmay majbur bo'ldim. Fe'langa 5 yil bo'ladiki, men Sividanga yashayman. Albatta, men zamonki Afg'onistonga edim, men oynam bilohira nima bo'ladi? Bu urush davom etmoqdadir. Men maktab o'qigandan so'ra qanday o'qiyalimni, oyo bu kishilarga bir ish topolaymanmi, meni oyimdan qanday bo'ladi deb hamisha tushungich edim. Bu yuzdan taslim oldimki, ro'yo qochoqman, o'zimni bir raqam qilib Eronga yetishtirsam. Eronga keldim, Eronga bir muddatcha qoldim. Ondan so'ra Erondan sharoiti chatti xarob edi, muhojirlar uchun chatti xarob edi, yerga aslan hech imkoniyat deb biz muhojirlar uchun vujud yo'q edi. Bu yuzdan taslim oldimki, men aytdim birga meni oyimdan yetmaydi, birga men o'zimni oyimdan tuzalta olmayman, birga men peshraf qilolmayman. Bu yuzdan taslim oldimki, dubora ro'y qochoqda intihol qilib o'zimni Turkiyaga yetkirsam. Bilohira Turkiyaga keldim, Turkiyaga ham biroz qoldim. Bergan albatta hayot juda yaxshi edi, Erondan ko'ra yaxshi edi. Ba'zi imkoniyatlar bor edi, odam atayqal ishga kiralikcha edi, odam bir joyga ishga kirib paysa topib atayqal oilasiga ko'mak qilalikcha edi. Albatta, bale, shu zamonki Turkiyadan Yevropaga keldim, birga zindaligimdan chatta xursandman va davlat siyosatidan ham tashakkurlik qilaman. Bizni kelib birga sarpono berdi, bizga ko'mak qildi. Men birgalik maktab o'qiyman, tilni xalos qildim albatta, parasolik bo'limini o'qiyman, zamonki parasolik bo'limini o'qigandan so'ra voridi jamiyatga kor boraman. Inshaalloh orzularim ko'pdi. Bu yerlarga har fursati har javonga bor. Agar bir javon xolasaki birga peshraf qilaman desa, tahsil qilaman desa, ishlayman desa, bir muhojiram xolasa misol raisi jumhur bo'ladi, bir muhojir xolasa misol nuqus vazir har narsa desa bo'ladi. Birga zamonki men Sividanga keldim, albatta meni aloqam ko'p edi, ki boyat yozsam, o'qisam, kitob o'qib, albatta ba'zi narsalarga aloqam chatti ko'p edi. 2015-16 aralariga ba'zi mushkulotlar ravoniy ba'zi gaplar sabab bo'lib yozmaya boshladim. Bir dostonimni Afg'onistondan jo'naganimda Sividanga kelganlarimni yozishga nima muvaffaq bo'ldim. Ondan so'ra 2017-ga bu meni bu yozgan kitobim albatta va yozgan dostonim Uppsala degan bir katta shahariga chop bo'ldi. Bu kitobda oti ham bir boshqa shahar degan albatta o'zbekka bo'ladi. Bir boshqa shahar degan otida kitobda va meni ham albatta birga ko'rasizlar nimasi bordi. Rubrika bordi. Meni zindaligim Afg'onistonga va muhojiratim Sividanga degan bir titali bordi. Bundan so'ng albatta vaqtim bo'lganda ba'zi she'rlar ham yozaman. O'zbekiga, farsiga. Bir to'rt misra o'zbekcha she'r o'zim yozganman, sizlarga qiraat qilaman. Ona vatanim, sendan uzoq bo'ldim, xor bo'ldim. Bo'rlarga yurib, bir mush toprog'ga zor bo'ldim. Ona vatanim, sen ma'naviy onamsan. Ona vatanim, sen ma'naviy onamsan. Har yerga borsam, sen qalbimgasan. Albatta men chatda tashvishim oilamdan va oilam Afg'onistonda yashaydi. Shu Xo'jaobaddin degan ulusvaliga yashaydi. Birga ham chatda nomlik chatda ko'pdi. Har kuni zang uraman ularga. Xabartilaraman albatta ular zindaman, murdaman, zinda qizindaliklar qaning o'tadi, qaning yosh edilar deb har kuni bolalar uchun albatta xavfim bordi. Albatta men Afg'onistonga agar raisi jumhur bo'lsam, fisod idorasi Afg'onistonda bir katta mushkulotda, katta muammoda fisod idorasi Afg'onistondan yo'qolmasi kerak. Ondan so'ra muhimtarin narsa meni nazarimdan ittihod va ittifoq Afg'onistondagi biz mardimizni ko'pdan ko'ra hamdillik, barobarlikka ehtiyojimiz bordi. Va inshaalloh xudovand bu fursatni menga nasib qilsa Afg'onistonga borsam, agar raisi jumhur bo'lsam, tanishlik qilaman, mardimni bir joyga to'planlayman. Hamonandaki Yevropaga insonga ehtiromi bordi, inson haqlari ko'rinadi, hamma narsa birga, albatta bir shakarga bir qonuni bordi. Shunday bir qonun Afg'onistonda tuzatibki, hamma insonlarda bir haqqi bo'lsin, mard xotindan ziyod bo'lmasin, xotin marddan ziyod bo'lmasin, hammasini bir haqqi bo'lsin deb Afg'onistonda inshaalloh shunday bir qonunlarni piyoda qilaman.